Shohruxxon va Asal Shodiyeva qanday tanishgan? Tanishuvimizga qo'shig'im klipining syomkasi sabab bo'lgan. Ungacha u qadar bir-birimizni yaqindan bilmasdik. Syomkadan so'ng munosabatlarimiz iliqlashgan, deydi aktrisa Asal Shodiyeva. Aktrisa Asal Shodiyeva turmush o'rtog'i Shohruxxondan 7 yosh kichik. Asal Shodiyeva 1992-yilda, Shohruxxon esa 1985-yilda tavallud topgan. Ayni kunlarda Asal Shodiyeva Shohruxxonning 2 nafar o'g'il farzandlari bor. Asal Shodiyeva turmush qurganidan keyin kinofilmlarda suratga tushishini kamaytirdi va vaqtini oilasiga sarfladi. Ijodga qaytganidan keyin aktrisa turmush o'rtog'ining Yurak, Gulum taronalariga ishlangan videokliplarda suratga tushdi. Hozirda farzand tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lgan Asal Shodiyeva xonandalikni ham davom ettirmoqda. Hozirgi vaziyatdan kelib chiqib aytishim mumkinki, 2 nafar farzandimiz bor. Asal ularga qarash kerak. Undan tashqari uyda ko'p yumushlar bor. Vaqti bo'lmagani uchun ijodda biroz tanaffus qilishga to'g'ri keldi. Ijod qilishga ruxsat ham, badiiy kengash ham bor, deydi aktrisaning turmush o'rtog'i, xonanda Shohruxxon.